Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Sog'omonmisizlar hammalaring? Bugun sizlar bilan ozgina bolalardagi jigar kasalliklari hamda ozgina shu yana qo'shimcha gijja kasalliklari, bolalarni bezovta qiladigan jamiki muammolar haqida ozgina suhbat quramiz. Mana qabulimizga yangi bemorlarimiz kelishdi. Bular bilan endi ko'rishib turibmiz. Hozir sekin tanishib, biroqdan suhbatni o'tkazib boshlaymiz. Xo'p, ismingiz nima? Azbek, yoshingiz nechida, bolam? 12. Yaxshi, bitta ko'rib qo'yamiz endi. Tilni chiqaring-chi. A deng. Xo'p, anginalar ishgan. Oshqozonda yallig'lanish bor. Bolani mana tillari oq karash bilan qoplanganda, demak ishtahamiz yaxshi emas bizda. Burunlarda uje shamollash bor. Rina sinusitida burunlarimiz bitadi. Kechpayt burun bitadimi bolam, nafas olganda qiynalasizmi? Yaxshi. Mana lo'larimizda yorilish bor. Bola ovqat yedimi, yemaydimi opa? Yemaydi ovqat. Yesa ham ichidan ovqat tarkibidagi sabzavotlar, imnamashi so'zi, bolalar bolgariskiy, oshqovoq, shu narsalarni terib tashab yeyishadi. Bu arg'i shunda biz organizmga kerakli vitaminni olib tashagan bo'lamiz. Iloji boricha birinchi navbatda gijjani tushirib, ikkinchi navbatda shularni ovqatda nonga ezib-ezib, jichagina bolalarni majburlab bo'lsa ham sabzavotlarni yedirish kerak. Bo'lmasa organizmda vitaminlar yetishmasligi oqibatida har xil dog'lar, terini yorilishlari, teri kasalliklariga moyil bo'lib qoladi. Turli xil mana psoriaz, ekzema degan terini yomon kasalliklari bor-da, shularda ham boshlanish nuqtasida organizmda vitaminlar yetishmasligi turtki bo'lib qoladi. Yaxshi bo'lam, yana bir ko'raylik. Orqa peshobda qichishi bo'ladimi? Yo'q. Qichmaydi. Siz javob beringlar, siz javob berib turaverasiz. Ko'p bolalar yo'q, yo'q deydi-da, shu doktorga bir narsani bo'libdi desam, doktor qo'l qilarmikan, nima qilarmikan, operatsiya qilarmikan degan xayolga borib, ko'proq bolalarimiz noto'g'ri javob beradi. Shuning uchun biz ota-onalardan so'raymiz. Orqa peshobda qichish kuzatyapsizmi bolalarda? Kuzatilmagan. Kindik atrofida og'riq bormi? Kindik. Ikkovlarida ham bo'lib turadi. Ko'ngil aynishi. Mana imna mana shu, mana ko'ng bosh og'riydi. Endi bir boshdan to'xtalib o'tamiz har bittasiga. Birinchi navbatda ko'ngil aynishi dedi opamiz, mana bolalarni ko'ngli aynib turadi. Bu nimaga bog'liq? Biz mana mavzuyimizni ham aytdik, jigar kasalliklari hamda gijja bog'liqlik joyi. Bizda liam biladigan qurt bo'ladi. Ko'pchilik eshitgan, aholimiz o'zlari ham eshitgansizlar, axlat analiz yoki uni ham qon analizlar topshirganimizda boringda liam bilya qurti bor ekan deyiladi. Bu liam bilya qurti juda ham mayda bo'ladi. Darchi mikroskopda ko'rinadigan narsa. Faqat organizmda minglab, millionlab bo'lib ketgani uchun ular turli xil shunaqa muammolar keltirib chiqaradi. Endi liam bilyani yashash joyi ko'proq ichidagi yuqori qismida, jigarga yaqin joyda hamda jigarda o'sha o't kanalida, o't qopida bo'lgani uchun ko'proq mana jigarga bog'liq joyi shetda. Ko'ngil aynishi, keyin bolalarda sariqlik holati ham kuzatiladi. Masalan, jigar kasalligini bilasizlar, albatta mana gepatitlar, gepatit B, C har xil formalarida birinchi navbatda bizda organizmda o'tni ajralishida balans buziladi. O't oshqozon ichakka emas, to'g'ridan to'g'ri qonga so'rilib, tanada, ko'zlarda sarg'ayish, bolada mana ko'ngil aynish bor bolalarimizda, yana nima alomati bor? Ishtahasizlik bo'ladi albatta. Keyin o'sha qorinda, kindik atrofida og'riqlar. Jigarni men paypaslab ko'rib sezamiz-da, mana jigar o'zi tanamizni qaysi qismida joylashgan? Oching bo'lam. Tanani mana o'ng qovura ostida bo'ladi, ko'krak qafasini mana o'ng tomoni, mana qovurg'ani chekkasini topamiz-da, mana qovurg'ani pastki qismi bo'lsa, albatta shu joyda joylashgan bo'ladi. Bu jigar yoshga qarab kattalashib boradi. Jigar organizmdagi eng katta bez hisoblanadi. Shuni bilib olinglar, bez. Yana bitta eng asosiy aytib ketadigan narsamiz, jigarda og'riq sezuvchi hamda sezuvchi nerv hujayralari bo'lmaydi, og'riq sezmaydi. Shunga ko'pchilik kasallar endi yosh kattalarda aytamiz, hozir bolalar nima qilsak ular hayron bo'lishmasin. Yosh katta kasallarimiz kasallik o'tib ketib, ikkilamchi hamda og'ir darajasiga o'tib ketganda sezadi. Nimaga desalaring, og'rimaydi jigarda. Kasallik sekin rivojlanib,
turli xil o'zing apparatlarga tushirganimiz ham yoqida sezmay qolamiz. Qachonki siroz, pechin, o'sha jigarning og'ir asoratli holatlariga kelib qolganda bilishimizning sababi og'rimaydi. Og'rimasdan kasallik rivojlanadi. Bunda ozgina ko'proq bemorlar shikoyati bo'ladi. Qorinda shu qismida ozgina og'irlik bor, achishlar bor deb turib shikoyat qilishadi. Keyin o'timda dimlanish, qorinda shish bo'ladi. Qorinni masalan o'sha qorinimda ovqat yeganimdan keyin diskomfort, noqulaylik his qilaman. Hazm yaxshi bo'lmaydi. Ovqat yeb turib 2 soatgacha hech bir joyga joylashmayman. Kekiriklar keladi, zarda keladi deganda. Birinchi navbatda shunda jigarlarimizni tekshirtirib, apparatlarga tushib analizlar topshirib, vrachlarimizga yoki o'sha malakali yaxshi tabiblarga borib, jigarni tiklovchi o'sha mahsulotlar, giyohlardan yoki aptekan dorilardan ichib qo'llarda olsak, shunda kasallikni davolangandan shuni oldini olgan yaxshi deydi. Og'ir holatlarga o'tib qolgandan keyin davolash ham shunga yarasha qiyin bo'ladi. Davolash jarayoni uzoq muddat talab qiladi. Mana jigarda gapiryaptik, mana paypaslaganimizda jigar qovurg'adan mana pastga chiqmagan. Shunday mana qo'limizni ichkariga kiritganimizda seziladi, paypaslaganda jigar uriladi qo'lga. Sarf kasalligida o'sha gepatit har xil formalarida shunda ozgina shish bo'ladi-da, tashqariga bo'rtib chiqib qoladi. Shunda agar mutaxassis malakali bo'lsa, shunda yozib turib, "Voy" deydi, jigarda o'zgarish bor, turib bemorlar aytishi mumkin. Yana bitta endi asosiy belgilarni aytib o'tib ketaman-da. Bu yerda endi biz ko'proq aholimiz, haligi meditsinadan uzoq bo'lgan hamyurtlarimiz tomosha qilishadi. Yoshi ko'proq mana jigarda og'ir kasalliklari ko'proq 30 yoshdan keyin kuzatilyapti. Undan pastdan nisbatan kam bo'lgani uchun shu 30 yoshdan katta yoshi kattalarga tegishli qo'llarini kaftlariga e'tibor berishlarini so'radim. Jigar kasalligida odamning qo'li to'q jigarrang tusga kirib, hamda shu qo'lda terlash holatlari, namlanishi kuzatiladi. Bu yana bitta eng asosiy alomat hisoblanadi. Qo'lda mana kaftim ko'rganimizda mana oqish, sarg'ish, normal holatdagi qo'l. Lekin ozgina terlash bor, namlik bor bolalarda. Mana ko'larni ham bitta ko'ramiz-da. Yaxshi, endi qo'llarda bularda yorilishi bor ekan. Bu vitaminlar yetishmasligidan ko'proq bolalarda ovqat yemaydi. Mana yonimizda ota-onalar o'tiribdi bemorlar. Doktor yemayapti. Yemagandan keyin albatta organizmda yetishmaslik, yetishmovchiliklar kelib chiqadi. Xo'p, jigar kasalliklarida yana nimani qo'shimcha qilishimiz mumkin? Shu 6 oyda bir marta vrach yoki tabib o'sha ko'rigidan o'tib, apparaturadan tekshirib, jigarlaringa e'tiborli bo'lishlaringizni so'raymiz. Jigar kasalliklarini rivojlanishida yana bu gijja hozirli ham biladiganimiz, bu bitta alomat, bitta belgisi, bitta sababi xolos keltirib chiqaradigan ko'proq shu og'riq qoldiruvchi abezbo'luvchi dorilarni ko'p ichganda ham jigarda turli xil og'irliklar, nagruzka keladi. Shuning uchun sizlardan so'raymizki, bilmay bosh og'risa, oyoq og'risa tezda biz ichadigan farmatsevtik dorilarimiz bor. Hozir ismlarini sanamaymiz albatta. Shularni ham albatta me'yorida iste'mol qilgan yaxshi. Bir haftada bir marta yoki bir oyda bir marta, ikki marta bo'lsa normal, lekin shunday kasallarimiz borki, kelishadi. Men har kuni 2 yoki 3 dori ichaman. Boshim og'riydi, oyog'im og'riydi, belim og'riydi deb shunda dorini ichib og'riqni qoldirgandek bo'lgani bilan bu dorini o'sha organizmga, jigar hamda buyraklarimizga, oshqozonimizga keltirayotgan ziyonini hisobga olib, shu kasalliklarni davolab, doimiy og'riq qoldiruvchi dorilarni ichmasliklaringizni so'raymiz. Xo'p, yana nima keltirib chiqaradi jigar kasalligi? Mana zavod fabrikalarda ishlash. Ha, bu endi ekologik muammo bo'ladi. Bizda mana O'zbekiston rivojlangan sari ishlab chiqarishlar, zavodlar, sexlar ko'payib boryapti. Chetda ishlaydigan bizga keladigan bemorlar ham ko'proq shunaqa kimikatlar bilan ishlaymiz, shunaqa har xil changlar chiqadi, trikotaj nimalardan. Shular ham o'zini jigariga, shunaqa bemorlarimiz ham o'zini jigariga e'tibor berib, turli xil mana rastarovcha choylarini, jigar faoliyatini yaxshilovchi choylarni, giyohlarni ichib yurilsa, jigariga ancha foyda bo'ladi. Xo'p, yana jigar kasalliklarini tashxis qo'yishimiz bo'lgan yana bitta asosiy alomat, bu yerda mana yuzdagi va tanadagi har xil dog'lar. Odamda jigariga og'irlik tushayotganda organizmda o'sha jigarni o'z funksiyasi bu qonni tozalash hamda qonni ishlab chiqarib berishda ikkita asosiy funksiyasi. Birinchi navbatda tozalash bo'lgandan keyin jigar qachonki o'zini o'sha funksiyasini, vazifasini to'liq bajara olmaganda
qonni tarkibidagi har xil mikroorganizmlar, infeksiyalar hamda har xil chiqindilar jigar o'zida filtr vazifasini bajarib ushlab qola olmaydida, qon yotib turib butun tanaga aylanib, mana yosh kattalarda yuzlariga dog'latish, har xil bo'yinlarda, tomoqda shu nimalardan belgi beradida, har xil toshmalar hamda lagi mayda-mayda o'simtachalarni ham paydo bo'lishi shu jigar kasalliklarini belgisi hisoblanadi. Do'stlar, endi ozgina jigar faoliyatini qaysi o'simliklar yoki qaysi mahsulotlar tiklaydi, shu haqida ozgina ma'lumot beramiz. Birinchi navbatda bu topishimiz ham oson bo'lgani, rastlar o'sha o'simligi, bu o'sha sinovdan o'tgan Ibn Sino davridan beri o'sha Ibn Sino bobomiz ham tavsiya qilgan, undan keyin ham tabiblarimiz suyib ishlatib keladigan o'simlik. Aholimiz ham o'zi aksariyatida bu haqida tushuncha bor, rastlar o'sha o'simligi. Yana avokado degan o'simlik bo'ladi, bu ham jigar faoliyatiga ancha samarali naf beradi. Yana qaysi o'simliklar desak bo'ladi? Yana badiyan degan o'simlik bo'ladi. Endi bular icha defitsitroq o'simliklaru tabiblardan yoki shu tabiiy giyohlar sotiladigan joylardan topib iste'mol qilsa ham bo'ladi. Xo'p, jigar kasalligini oldini olish haqida gapirib beramiz ozgina. Birinchi navbatda hamma bemorlarimizga aytadigan gaplarimiz bu sog'lom turmush tarzi. Sog'lom turmush tarziga e'tiborli bo'lish kerak. Bunga to'g'ri ovqatlanish, vaqtida dam olish, tozalik, gigiyenaga e'tibor berish hamda odam o'zini sog'lig'iga ham ishlayotgan joyida o'sha jismoniy nagruzkalarga, ya'ni jismoniy og'irliklarga ham e'tibor berib, tanaga ortiqcha o'sha bo'ladigan bosimlarni kamaytirish kerak. Yana belgilarni sanab o'tdiga, birinchi navbatda o'sha qo'llarda, kaftlarda ortiqcha qizilliklarni paydo bo'lishi, teridagi har xil dog' hamda toshmalar, hamda ko'z oqi, tananing boshqa qismlarida, yuzlarda sarg'imtillikni paydo bo'lishi, kindik atrofi hamda qorinda o'ng qismida bo'ladigan, qo'r ostida bo'ladigan og'irlikni his qilish, ovqatlangandan keyingi qorindagi dimliklar bevosita shu jigar kasalligiga, jigar o't kasalligiga bog'liq holatlar hisoblanadi. Do'stlar, hammalaringdan sog'liqlaringga e'tibor berib, o'zlaringga qarab pokiza, tozalikka e'tibor berishlaringizni so'raymiz. Mana Ashrada aka mehmon bo'lib kelishgan, bularga ham rahmat aytamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kechirasizlar, yana bir narsa qolib ketibdi. Asosiy masala, biz mana bizga keladigan bemorlarga tavsiya qiladigan yana bitta asosiy giyohimiz achiq tarvuz. Achiq tarvuzning mevasidan tayyorlanadigan sharbat yoki damlama yoki o'sha achiq tarvuzning suvi desak ham bo'laveradi. Biz bu ilmda mana ustozimiz Sobir hoji tabibdan, tabib bobo desak tanishlar hammalaring, tabib bobo bizga bemorlarga tavsiya qilishgan, bizga o'rgatishgan, buni olish, tayyorlash yo'llarini o'rgatishgan, bizda doim bo'ladi bu narsa. Hoji bobo aytishadi, qurigan jigarda ham, so'ligan jigarda ham tiklash hamda shuni uyg'otish, jigarni uyg'otish xususiyati bor. Shuni achiq tarvuz ichsalar ham jigar faoliyati ancha tiklanib, o'tdagi oshqozon hazm tizimasidagi faoliyat yaxshilanib, ichakdagi shu bilan birgalikda ichakdagi har xil gijja qurtlari, ichakdagiga tushgan infeksiyalarni surib haydab chiqarish xususiyatiga ega. Agar shuni ichadigan holatlar xohlasalaring, shu achiq tarvuzni iste'mol qilishda bemalol murojaat qilsalaring, bularni kommentariya. Ha, ularni dozalari qanchadan ichish kerak, necha yoshda jigarda o'sha paytdagi o'sha bemordagi jigarda kasallik darajasiga qarab dozalar berishda yoki maslahatlar berishda bemalol kommentariyalar yozib qoldirib yoki telefon orqali aloqaga chiqsalaring, qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Hammalaringni ishlaringga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar.